Eshitaman. Bolajonim, man. Oyi, sizmisiz? Manman, zo'rg'a gapiryapman. O'zimni telefonim yonimda emas, mazam qochib qoldi. Klinikaga olib kelishdi. Zudlik bilan to'lov qilish kerak ekan. Oyi, qaysi klinika? Hozir yetib boraman. Ha, kelguncha kech bo'lishi mumkin. Sanga xabar bordimi? To'rtta raqamni aytib yuborarkansan. Kassadaman. Faqat bo'la qol, bo'la qol. Hozir, oyi. 87 53. Eshityapsizmi, oyi? 87 53. Allo. Ha, bolam. Allo, oyi. Yaxshimisiz? Ha, kelyapsanmi? Kelin bilan mantiq qilyapmiz. Kech qolmagin. Kasalxonada emasmisiz? Tavba qildim degin. Tush ko'rdingmi? Kelyapsanmi? Jin ursin. Siz sun'iy intellekt yordamida ovozni soxtalashtirish qurboniga aylandingiz. Firibgarlar sizni holatga aniqlik kiritmasdan turib, tez harakat qilishga undashadi. Bunday holatlarda xotirjamlikni saqlash muhim. Ma'lumotni shaxsan tasdiqlamay turib, SMS orqali kelgan kodni ulashmang va shubhali murojaatlarga e'tibor qaratmang. Bordiyu ikkilanayotgan bo'lsangiz, doimo tanish raqamlarga qo'ng'iroq qiling va yaqinlaringizdan ma'lumotlarni tasdiqlang. Kapital Bank eslatadi: xavfsizligingiz xabardorlikdan boshlanadi.